Bir qarashda oddiy oyna, lekin yaqinroq qarang. Ko'zga ilinmas kichik belgilar va raqamlar. Bu yashirin kod. Bu kodni kim qoldirgan? U nima anglatadi? Va nega bu siz uchun xavfsizlik masalasi bo'lishi mumkin? Bugun biz avtooynadagi markirovka ortida nima yashiringanini ochamiz. Ishlab chiqaruvchi. Oyna turi haqida ma'lumot. Davlat standarti. Nuqtalar va ramzlar. Yevropa sertifikati belgisi. Gomologatsiya raqami. Yorug'lik o'tkazuvchanligi. Nuqtalar va ramzlar. Endilikda siz avtomobil oynalaridagi belgilar nimani anglatishini bilasiz. Avtooyna tomonidan ishlab chiqarilgan avtooynalar bilan sifat va xavfsizlikni tanlang. Xavfsizlik aynan shunday kichik qismlardan boshlanadi.